Rızk cömert şekilde kütüttürgen, özünün yüzüyle oturgen, üyüyle oturgen kişilerde yapılabilen iki ağız yapımız var. Bu, misafir, Müslüman, safarda kanda görüşlerini bildik. Yani uyarını yuvarlayan ata anası, turmuş ortaklara kanda görüşleri gerek. Kişi babasını cömertti bura. Kimdir? Küyoğunu cömertti. Ana şu farzand yoki kuyov qancha qiyinchilik mehnat evaziga jo'natgan pullarini isrof qilmaydi. Chunki bu jo'natilayotgan ozmi ko'pmi mablag' qanchalik mehnat mashaqqat evaziga kelayotganligini o'sha yerda ishlayotganlar juda yaxshi biladi. Farzandingiz yoki turmush o'rtog'ingiz birovning yurtida qanday qiyinchilik mashaqqat evaziga oilasidan uzoq bo'lib g'urbatda yurishlik evaziga qancha yashash uchun qiyin sharoitlarga sabr qilishi evaziga topgan ozgina mablag'ini insof qilib ishlatinglar. Bu kuni og'zi havasga sarqib turib, bir yillik mehnatini havoga uchirib yubormanglar. Rahim qilinglar o'sha qarindoshlarga, farzandlarga yoki kuyovlarga. Axir ular keyin ham kerakdir ularga. Bir borganda bitta qo'shkasini kasal qilib kelib, to'p kelsa, bitta to'g'ritsiz. Yana bir bo'lganda ikkinchi boshqasini kasal qilib kelsa, tof kelganda bitta ziyofatga sarflab qo'ysangiz. Bular kimdan kerakmi bizga? Yo bular qulmi bizga? Bizga faqat pul topish kerak bo'lgan. Ota-onalar, turmush o'rtoqlar, mana shu tasxaflardan kelayotgan pullarni ishlatishda insof qilinglar. Agar siz isrof qilmasdan, insof bilan sarflasangiz, ehtimol bir yil yurish kerak bo'lmas. Ortiq ishlab kelsa ehtimol yetar shu pul. Faqat insof kerak. İnsof kerak. Yana farzandlarini pul topib kelishlikka jo'natayotgan ota-onalar bolalaringizgacha hunar o'rgatinglar. Til o'rgatinglar. U o'zga yurtlarda qanday bo'lib xor bo'layotganini farzandlar o'zlari biladi, aytmaydi sizlarga. Jo'natadi bolasini, bor pul topib ketadi. Na hunari bor qo'lida. Na tilni biladi. Na cho'ntagida bir 4 ta so'm puli bor. Jo'natadi-da, ikki oydan keyin pul jo'natadi. Uchi bunaqa bola, qo'lida hunari yo'q, puli yo'q, til yo'q bola. O'zi bir tom topib yotishi, o'sha kunlik ovqatini topib yeyishim katta narsa o'zi. Ukalar o'zga yurtlarga tijorat uchun, tirishlik uchun bormoqchi bo'lsanglar, til o'rganinglar. Hunar o'rganib olinglar. Til bilsanglar, hunarli bo'lsanglar, ishingizni topishingiz oson bo'ladi, faqat qora mehnatga qolmaydi kuninglar. Hunar egasi, til egasi ishini osonroq topadi. Aytmoqchi bo'lganimiz shu edi. Yana aytamiz desak, mayda tushuvda tafsilotlar juda ko'p. Lekin biz asosiy joyini aytib qo'ydik. Bu yurtda turib, ana shu o'zga yurtlardan rizqi puli kelayotgan odamlar insof qilaydi. Alloh taolo ana shu safar yurganlarimizni o'z panohida asrasin. Qilayotgan kasb-koriga barakot bersin. Balo qazolardan o'zi asrasin va ibodatlarida doimiy bo'lishni o'zi ta'kidlagan bo'lsa. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum.